Ey, jigarlarim, egalaridan Nexia 2 ni yomonni topib qo'ydim. Daqamli rangdagi bu Nexia 2miz 1.6ni toza родной i. Akslar bo'yicha пробег i 60 mingta ekan. Полный tekshirib olasiz. Keling. Yeah! Bitta layk bosib qo'ying, родной egalardan. Buni har xil oling, pushaymon yemaysiz. 100% javob beramiz Ali Avto. Keling. Oh, bir, ikki, uch. Salon qismichi. Voy, uzr, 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 uzr. Yem. Yo'qoli qilsa benzinda judayam родной xohlaganlar uchun ana musofirda aka ukalarimiz bos yoring ikkilanmasdan 100% o'zim javob beraman. Пробег i o'yatganimizdek 60 mingta, 1.6, 2009 yil ishlab chiqarilgan, narxini bitta pauza qiling. Kesib 6950 dollar. Podvalda shunday olib chiqib maza qilib minilgan xolos, sog' bo'ling.